Ba'zilar nasroniylar nega hojni muqaddas bilishadi deb so'raydilar va ko'pchilikning fikricha Iso alayhissalom hojga mixlanib o'ldirilganlar. Lekin islomda Iso alayhissalom osmonga ko'tarilganlar deyishadi. Mumkin bo'lsa, shu voqeaning asl tarixini aytib bersangiz. Albatta, Iso alayhissalom Alloh subhanahu va taolo tanlagan ulug' ulul azm payg'ambarlardan biri hisoblanadilar. U kishi payg'ambar bo'lib kelganlaridan keyin uzoq vaqt davomida kishilarni Allohga, Allohning diniga da'vat qilganlar. Lekin o'sha vaqtdagi ko'pchilik kishilar u kishiga iymon keltirmasdan Iso alayhissalomga qarshi bo'lganlar va bir guruh kishilar u kishini o'ldirish paydan ham bo'lganlar. O'sha vaqtdagi podshohlarga turli chaqimchilik gaplarini qilib borib, podshohni ham Iso alayhissalomga qarshi qo'yib, ana o'sha o'ldirish uchun orqalaridan quvib, turli yomon niyatlarda, harakatlarda bo'lganlar. Iso alayhissalomga suiqasd qilinganligining qissasi ma'lum va mashhur. Bu qissaning buyuk tafsirchilarimizdan Ismoil ibn Kasir rahmatullohi alayh o'z rivoyatlarida keltirgan, boshqa ko'pgina manbalarda ham bor. Biz eng to'g'rilaridan biri bo'lgan Ibn Kasirni aytganlarini olamiz. Ana o'shanda quyidagilar aytiladi. Alloh taolo Iso ibn Maryamni ochiq-oydin alomatlar va hidoyat ila payg'ambar qilib yuborganida yahudiylar u zotga berilgan payg'ambarlik va mo'jizalarga hasad qildilar. U kishi ko'r bo'lib tug'ilganlarni va peslarni davolar, o'likning Allohning izni ila tiriltirar, loydan qushni shaklini yasab unga puflasalar Allohning izni ila qush bo'lib uchib ketar edi. Shunga o'xshash ko'pgina mo'jizalar bilan u kishini Alloh qo'llab-quvvatlagan edi. Yahudiylar esa u kishini yolg'onchiga chiqardilar, xilof qildilar va imkoni boricha o'z zotga azor berishga o'tdilar. Hattoki Allohning payg'ambari Iso alayhissalom ular bor joyda turmaydigan bo'ldilar. Ko'pincha onalari bilan birga sayohatda yurishga majbur bo'ldilar. Yahudiylar bu bilan kifoyalanib qolmadilar. U zotni o'z davridagi Damashqning podshohiga chaqimchilik bilan chaqtirar. Podshoh yulduzlarga sig'inadigan mushriklar toifasidan edi. Uning millatiga Yunon deb nom berilgan edi. Yahudiylar unga Baytul Maqdisda bir odam chiqib, kishilarni fitnaga solmoqda, adashtirmoqda va fuqarolarni podshohga qarshi qo'ymoqda deb xabar yetkazdilar. Bundan podshohning g'azabi chiqdi. Baytul Maqdisdagi noyibiga mazkur odamdan ehtiyot bo'lish, uni osib, boshiga tikon qo'yib, uning sharridan odamlarni saqlash farmonini berdi. Maktub Baytul Maqdisning valisiga yetib kelganida, u farmonni bajarishga otlandi. Bir toifa yahudiylar bilan Iso alayhissalom turgan joyga bordi. U kishi o'zlariga yaqin kishilar bilan birga edilar. Ularning soni 12 13 yoki 17 ta edi. Bu voqea juma kunidan shanbaga o'tar kechasi sodir bo'ldi. Yahudiylar ularni qamalga oldilar yoki ular bosib kirishadi deb o'zlari ularni oldiga chiqishlari kerak. Bundan boshqa iloj qolmaganini anglab yetgan Iso alayhissalom sheriklariga kimingizga mening tusim o'tsa, o'sha odam jannatda men bilan birga bo'ladi dedilar. Bu ishga bir yosh yigit tayyorligini bildirdi. Uni xiyol yosh sanadilar. Yuqoridagi gapni ikkinchi, uchinchi bor takrorladilar. Har safar faqat haligi yigit o'z tayyorligini bildirdi. Iso alayhissalom, sen o'shasan, dedilar. Alloh taolo u yigitni Iso alayhissalom tusiga kiritdi. Tomning shiftidan bir tuynuk ochildi. Iso alayhissalomni mudroq oldi. Shu holda osmonga ko'tarildilar. U zot ko'tarilganlaridan keyin sheriklari tashqariga chiqdilar. Yahudiylar qorong'uda haligi yigitni Iso deb o'ylab ushlab ostilar
va boshiga tikon qo'ydilar. Ko'pchilik rivoyatlarda Isa alayhisalomning tusiga kirgan va qatl etilgan havoriylarning ichida bo'lgan Yahuza Esxuruyuti nomli odam edi. U xiyonat qilib Isa alayhisalomning berkingan joylarini yahudiylarga ko'rsatib bergan edi deyiladi. Ammo ishga bu bilan nuqta qo'yilgani yo'q. Asosiy ixtiloflar aynan ushbu voqeadan so'ng boshlandi. Ta'kidlanganidek, hodisa kechaning qorong'usida, to's-to'polonning ichida bo'lib o'tdi. Ko'p narsalar noaniq qoldi. Shuning uchun Alloh taolo Qur'oni Karimda uning haqida ixtilof qilganlar uning o'limidan shak-shubhadadirlar deydi. Avvalo hodisada ishtirok etganlarning o'zlari ixtilofga tushdilar. Agar o'ldirilgan Iso bo'lsa, birga yurgan odam qani? Agar o'ldirilgan birga yurgan odam bo'lsa, Iso qani? Dedilar bir-birlariga. Lekin baribir o'likni osib qo'yib, biz Isoni o'ldirdik deb maqtanib yurishaverdi. Nasoralar bo'lsa, ulardan ba'zilari bu gapga ishondi. Ba'zilari Iso o'lgandan keyin ko'mildi, ammo 3 kundan keyin yana tirildi deyishdi. Lekin hammalarining gapi ham asossiz gaplardir. Bu narsa oyatni so'ngida yana bir bor ta'kidlanadi. Oyatda aytiladiki, u to'g'risida ularning bilimlari yo'q, magar gumonga ergashadilar. Uni o'ldirmaganlari aniq. Xo'sh, o'ldirmaganlari aniq bo'lsa, unga nima bo'lgan degan savolga kelasi oyatda javob keladi. Balki uni Alloh o'ziga ko'tardi. Alloh aziz va hakim bo'lgan zotdir. Mo'min musulmonlarning Isa alayhisalom haqlaridagi aqidalari ushbu va boshqa oyatlardan hamda sahih hadisi shariflardan olingan. Unda hech qanday noaniqlik, shubha yoki gumon yo'q. Hammasi aniq va ochiq oydin. Alloh taolo Isa alayhisalomni o'ziga ko'targan paytda u zot 33 yoshda edilar. Isa alayhisalomning osilishlari haqidagi eng to'g'ri aqida musulmonlarning aqidasidir. Bu aqida yuqorida zikr qilindi, uni biz o'rganib chiqdik. Yahudiyalar esa u zotni ushlab o'ldirdik, qo'l oyog'idan xochga mixlab qo'ydik deydilar. Bu yolg'on. Masihiylar esa bu masalada aql bovar qilmaydigan e'tiqod qiladilar. Ular Isa alayhisalomni xudo deb ishonishlariga qaramay, u zotni osilib o'rganlariga ishonadilar. Uni insoniyat xatosi uchun fido bo'ldi deydilar. Qandoq qilib xudo ba'zi bir yahudiylar tomonidan o'ldirilishi mumkin? Umuman Isa alayhisalomni xudo deb e'tiqod qilishning o'zi aqlga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun ham nasoralarning o'zlari bu masalada ixtilofga tushganlar. Ulardan bir to'pi Isa alayhisalomning Allohning o'g'li, uning u zot o'z ruhidan yaratgan deb e'tiqod qiladilar. Alloh taolo Tavba surasida bu haqida quyidagilarni aytadi. Yahudiylar Uzayr Allohning o'g'lidir dedilar. Nasoralar Masih Allohning o'g'lidir dedilar. Bu og'izlari bilan aytgan gaplardir. Avvalgi kufr keltirganlarning gapiga o'xshatirlar. Alloh ularni la'natlasin. Qayon burilmoqdalar. Ahli kitoblarga nisbatan yuqoridagi hukmlarni chiqishiga sabab bo'lgan narsalarning to'rtinchisi bu boshqa bir holat bo'ladi. Demak, yahudiylar Uzayr Allohning o'g'lidir deganlaridir. Ya'ni Allohga Uzayrni shirk keltiradilar. Shuningdek, nasoralar Masih Allohning o'g'lidir dedilar. Ular ham Allohga Masih Isoni shirk keltiradilar. Bu ishda yahudiylar ham, nasoralar ham o'zlaridan oldin o'tgan butparast mushriklarga o'xshashga urinadilar. Ha, bu og'izlari bilan aytgan gaplaridir. Avvalgi kufr keltirganlarning gapiga o'xshatdilar. Ilmiy asosda sabit bo'lganki, ular mazkur aqidani Yunon, Rum, Hind va Misr mushriklaridan olganlar. Asl yahudi va asl nasroniy aqidalarida bu gaplar yo'qdir. Alloh ularni la'natlasin, qayon burilmoqdalar. Ana mana shu yerdan demak Isa alayhisalomning osmonga ko'tarilganlari haq ekanligi, u zot haqidagi islom aqidasigina to'g'ri aqida ekanligini tushunib olishimiz lozim bo'ladi.
haç ve asırgenlikleri natoğru, o kişi demek urgenlikleri natoğru, belki Allah Ta'ala o zatını özge kütergen ve o kişiye suikast kılıp kırgenler, o kişinin şeklide, o kişiye okşaş bulup durgen başka bir adamını öldürüp, düşünmezden özleri yalgandan biz İsa'nı öldürdük degen manalarını aytib yurgan bo'ladilar.